Yor uyga kelin poshsha grip bo'lib kelibdi. Kuyov to'ra qo'llarida osma bilan kelibdi. Asta asta yo'talib qo'yar, yuqtirmasin griplar. Asta asta aksi urar, yuqtirmasin griplar. Achcha! Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli ular. Bugungi davramizni ochib berish uchun so'z navbatini oqsoqolimizga beramiz. Marhamat. Endi man nimaga Rahmat samimiy tilaklar uchun. Endi esa navbat onalar operatsiyasiga. Har bir istagiming Bugungi kundagi eng chiroyli gul manimcha mana shu. Tezroq sog'ayib keting. Rahmat, apchi. Endi esa barchani raqsga taklif etamiz. O'yna, o'yna, bugun ahangda o'yna. O'yna, o'yna, bugun ahangda o'yna. Xotin, to'yimiz diski chiqibdi. Yo'q, qo'yingchi, qo'yingchi. O'yna.